Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hoji akalarimiz, hoji onalarimiz bilan registratsiyalardan o'tib, mana Xudo xohlasa hozir samolyotga chiqyapmiz. Mana hammalari sog' salomat, mana hoji onalarimiz, mana hammalari sog' salomat, mana Xudo xohlasa mana hozir hoji aka mana biletni olishdi, mana bilet cho'ntaklarida naqd. Endi Xudo xohlasa mana qaytyapmiz, mana Xudo xohlasa ochildi nimamiz ham, samolyotga chiqyapmiz. Duo qilib turinglar. Alloh taolo hammaga nasib qilsin shu ulug' joylarga, aziz joylarga kelishlikni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Salomatlar, salomlarga yetib boraylik. Amin, amin. Mana hoji akalarimiz bilan birgalikda samolyotga chiqyapmiz. Hoji aka, mana samolyotimiz Flyou Toshkent Jidda aeroportidan Toshkent aeroportiga uchyapmiz. Alloh taolo o'zi oson qilsin. Ilohim oq yo'l bo'lsin. Amin, amin. Salomat yetib boraylik. Amin, amin. Ko'ramiz, hoji aka, ketdik. Mana hojilarimiz hammalari chiqyapti samolyotga. Mana. Assalomu alaykum rahmatulloh. Mana hojilarimiz bilan birgalikda mana samolyotga chiqib joylashyapmiz. Mana hammalari chiqib joylashyapti. Mana. Mana hoji akam chiqib joylashdi. Hojani oldiga o'tiravering, Majidga. Hoji akam mana. Hammalari. Hurmatli yo'lovchilar, Air Samarqand aviakompaniyasi samolyotiga xush kelibsiz. Sizning qulayligingiz va tartibli joylashishingizni ta'minlash maqsadida iltimos qilaman. Все, да, больше никого не будет, да? Больше никого не Amin. будет, да, на самолете? Toshkentga keldik. Qo'nyapmiz inshaalloh. Mana Toshkent kechasi. Mana bu tomondan ham ko'rsatay. Toshkent. To take your seat for landing. Eng qizig'i, akalar, qo'nyapmiz-da. Bismillahirrohmanirrohim. Qani, hoji ona, duoda qiling. Mana qo'ndik endi. O'zbekistonga kirgan samolyot. Toshkent. Xudo. Молодец. Молодец. Chekillayapti. Gap yo'q. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hoji onalarimiz bilan sog' salomat mana O'zbekiston, ya'ni Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldik. Mana hojilarimiz hammalari sog' salomat yetib kelishdi. Mana hammalari samolyotdan tushib, mana avtobuslarga chiqishyapti. Alloh taolo qadamlarimizni bu yurtimizga, vatanimizga xayrli qilsin, fayzli qilsin, barakotli qilsin, muborakli qilsin. Qilgan ibodatlarimizni, ziyoratlarimizni, duolarimizni Alloh taolo ijobat qilsin. Barcha mo'min musulmonlarni mana shunaqa bir ulug' ibodatlarga, ziyoratlarga borishlikni Alloh taolo nasibi ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hoji onalarimizni kutishib oldi, mana yaqinlari. Mana Alloh taolo o'zi qadamlarini qutli qilsin, fayzli qilsin, barakotli qilsin. Mana hammalari sog' salomat yurtga, vatanga kelishib oldi. Alloh taolo hammalarini qilgan ibodatlarini, ziyoratlarini, duolarni Alloh taolo ijobat qilsin. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa bir go'zal ibodatlar, Ziyoratlar hammaga nasib qilsin iloyim. Mana biz Hozir Alloh taolo bizni hammalarini qilgan ibodatlarni, duolarni ijobat qilsin. Chiqaveramiz endi, ha? Ketdik, yuringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana mashinalarimiz yetib keldi. Mana hammalari mana bizni kutib turishgan ekan. Mana Toshkent mana aeroportdan chiqishimizga mana mashinalar turishdi. Mana hammalari. Ho! Mana hammalari turishdi. Mana hammalari mashinaga chiqishyapti. Alloh taolo safarlarimizni xayrli qilsin, sog' salomat xonadonlarga yetib olishni Alloh taolo nasib qilsin. Duo qilib turinglar. Mana hammalari sog' salomat chiqishib mashinaga chiqishyapti. Hoji akalarimiz hammalari chiqib joylashdi. Mana hoji aka, bir duo qiling endi, sog' salomat yetib olinglar. Amin. Mana Toshkentga keldik, eson omon boraylik ham, sog' salomat yetib boraylik. Mana so'g'li do'stlarimiz ham uylariga borishsin. Amin. Safarlar bexatar bo'lsin. Amin. Sog' bordik, sog' salomat keldik. Rahmat sizga. Ey Amin. hoji, Rahmat, rahmat. minnatdormiz sizdan. Rahmat. Ha, Alloh tez olib borib turing endi yana. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Allohu akbar. Qani yuraveramiz, ha? Mana mashinalarimiz, mana hammalari joylashib, mana endi vodiy qarab yurishyapti. Duo qilib turinglar. Sog' salomat yetishib olsin. Mana hammalari birgalikda oldinma-ketin hoji akalarimizni, hoji onalarimizni olib ketyapmiz. Mana Xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, duo qilib tursalaring sog' salomat Allohni izni bilan yetib olamiz, Xudo xolasa. Yuraveringlar. Mana hoji onalarimiz bilan birgalikda mana taomlanib, endi mana Xudo xolasa yana yo'limizni davom ettiryapmiz. Duo qilib turinglar, sog' salomat yetib olaylik. Mana mashinalarimiz. Hoji ona, xo'p, yaxshi yetib olinglar. Duo qilib turinglar, duo qilib turinglar. Duo qilib turinglar. Albatta, albatta, rahmat, rahmat hoji ona mana. Nimalari. Chiqaveringlar, mashinaga chiqaveringlar hoji ona. Hoji ona, naqshudmi hamma ziyorati, ha? Xolos, nazmi mana semugetdan so'xu biyomi mokati mana qati nazmi xizmat. Havas mekinada deydi. Hamma nasib qiladi. Rohi safet nazarasiga ketgan. Xo'p, mayli. Xo'p. Xo'p, mayli. Xo'p, nazarasiga ketgan. Xo'p. Xo'p.